Cristiano Ronaldo Real Madridga qarshi o'ynaydi. Hozir sizlar bilan bu masalani ko'rib chiqamiz. Xabaringiz bor, Ronaldo va Al Nassr o'rtasidagi shartnoma o'z yakuniga yetgan. Tomonlar 2025-yilning yoziga qadar shartnoma imzolagandi. Hozirda Krish erkin agentga aylangan. Bundan oldin portugaliyalik o'z Instagramida bu bo'lim o'z nihoyasiga yetdi. Hikoya esa davom etadi. Hammasi uchun rahmat deya qaysidir ma'noda Al Nassrga tegishli qilib kichik izoh qoldirgandi. Bu iboralardan ko'rinib turibdiki, unda ketish kayfiyati anchagina avj olgan. Ronaldoni Realga qarshi o'ynaydi degan fikrlarga keladigan bo'lsak, buni amalga oshishi ehtimoldan xoli emas. Axir qanday qilib deysizmi? Sababi oddiy. Shartnomasi yakunlanib, hozirda erkin agent bo'lib turgan Ronaldoga asosiy da'vogar Neymar ketib, super yulduzsiz qolgan va omma e'tibori anchagina pasaygan Al Hilol Cristiano Ronaldoni sotib olish uchun asosiy da'vogar bo'lib turibdi. Al Hilol esa bilasiz, klublar o'rtasidagi jahon chempionatida Realga qarshi raqib bo'lib turibdi. Agar transfer amalga oshadigan bo'lsa, bir paytlar Madridning oq armiyasida dahshatli davrni o'tkazgan Cristiano bu safar aynan o'sha armiyaga qarshi to'p tepadi. Xo'sh do'stlar, siz bu haqiqatga qanchalik ishonasiz? Sizningcha Ronaldo Al Hilolga o'tadimi? Fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.